salbiy. Assalomu alaykum foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni ateroskleroz asir olganda mavzusi bilan tanishtiraman. Ateroskleroz yurak, bosh miya, buyrak va boshqa a'zolar arteriyal qon tomirlarining surunkali kasalligi bo'lib, u qonda yog' va xolesterin moddasining tiqilmalar hosil qilishi oqibatida yuzaga keladi. Jarohatlangan arteriya devorining elastikligi kamayadi va qalinlashadi. Biriktiruvchi to'qimaning o'sib ketishi, sekin-asta kuchayib boruvchi deformatsiya va tomir yorig'ining torayishiga, hatto butunlay bekilishiga olib keladi. Natijada ana shu zararlangan tomir orqali oziqlanuvchi a'zolarda surunkali o'sib boruvchi qon aylanish yetishmovchiligi, ishemiya kelib chiqadi. Bundan tashqari tromb yoki parchalangan ateromatoz laxtasi bilan arteriya yorig'i butunlay bekilib qolish oqibatida arteriya oziqlantiradigan a'zo yoki tana qismida nekroz o'choqlari, infarkt rivojlanadi. Bu xastalikning kelib chiqishini ayrim olimlar tanadagi moddalar almashinuvining buzilishi, ba'zilari qondagi ivish jarayonining buzilishi, yana bir guruhi qon tomiri devorlarining virus bilan zararlanishi tufayli kelib chiqadi deb hisoblashadi. Shuningdek, aterosklerozga gipertoniya, semirish, tamaki chekish, qandli diabet, qonda xolesterin miqdorining oshishi, kam harakat turmush tarzi sabab bo'ladi. Kasallik uzoq vaqt davomida asabiy ruhiy zo'riqish ta'sirida hayot kechirgan shaxslarda ham rivojlanadi. Aqli va hayajonli zo'riqish holati bosh miya qobig'ining toliqishiga va asab tizimining boshqa bo'g'imlari faoliyati zaiflashishiga olib keladi. Ushbu holat arteriya devori qisqarishini kuchaytiradi, qonda yog' miqdorini oshiradi. Ateroskleroz kasalligi bilan yosh o'rtasida bevosita bog'liqlik mavjud. Yosh qancha ulug' bo'lsa, ateroskleroz kasalligining ifodalanishi ham shuncha yuqori bo'ladi. Ateroskleroz ko'pgina yurak qon tomir kasalliklarini keltirib chiqaradi. Yurak ishemik xastaliklari, miyokard infarkti, xafaqon, insult, periferik qon tomir kasalliklarining rivojlanishida ateroskleroz katta rol o'ynaydi. Bu xastalikni davolash uchun avvalo bemorga moddalar almashinuvini buzilishini yaxshilaydigan va ortiqcha tana vaznini kamaytiradigan ratsional parhez hamda imkon qadar ruhiyatga salbiy ta'sir qiluvchi omillardan bartaraf etish buyuriladi. Chekish va spirtli ichimliklarni ichish taqiqlanadi. So'ngra dori-darmonlar bilan davolashga o'tiladi.